Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filialida Rossiyaning Krilovich tadqiqot tibbiyot universiteti bilan qo'shma dasturga qabul boshlandi. Bu yerda siz yuqori malakali tajribali professor o'qituvchilar tomonidan davolash ishi, fiziatriya ishi yo'nalishlarida tibbiyotning sir asrorlarini zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda o'rganasiz. Darslar rus tilida olib boriladi va eng muhimi, o'qishni tamomlagach ikkita diplomga ega bo'lasiz. Ya'ni Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filiali hamda Rossiyaning Krilovich tadqiqot tibbiyot universiteti tomonidan beriladigan diplomga ega bo'lasiz. Va bu sizga ikkita davlatda ishlash imkoniyatini beradi. Ma'lumot o'rnida bu ikki oliygoh davlat oliy ta'lim muassasalari hisoblanadi. Ushbu qo'shma ta'lim dasturida o'qish istagi bo'lgan abituriyentlar quyidagi raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. Eslatib o'tamiz, qabul 23 avgustgacha davom etadi.